Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Shabon oyining ro'zasi haqida. Shabon oyi fazilatli oylardan biridir. Bu to'g'rida Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan sahih hadislar kelgan. Birinchi, bu oyda imkon qadar ko'proq nafl ro'zalar tutiladi. Ikkinchi, bu oyda mu'min musulmonlarning solih amallari Alloh azza va jallaning huzuriga ko'tariladi. Quyida keladigan hadisi shariflar so'zimizga yaqqol dalil bo'la oladi. Oysha radhiyallohu anhodan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni Ramazondan boshqa oyning ro'zasini to'liq tutganlarini ko'rmadim. Shabonda tutganchalik ko'p roza tutganlarini ham ko'rmadim. Buxoriy va Muslim rivoyati. Ushbu rivoyatga asosan Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam faqat Ramazon oyining ro'zasini to'liq tutganlarini bilib olamiz. Demak, Ramazondan keyin eng ko'p roza tutiladigan oy Shabon oyi ekan. Shabon oyida ko'p roza tutishning hikmati nimada deyilsa, Hofiz Asqaloniy aytadilar. Bu borada Nasoiy va Abu Dovud Usoma ibn Zayd radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan Ibn Huzayma sahih sanagan mana bu hadis eng munosib javob bo'la oladi. Bir kuni men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga shunday savol berdim. Yo Rasululloh, men bironta oyda, Shabon oyidagidek roza tutganingizni ko'rmadim. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar. Bu shunday oyki, odamlar Rajab bilan Ramazon o'rtasida undan g'aflatda qolishadi. Bu oyda amallar olamlar hojasiga ko'tariladi. Bas, shunday ekan, men amalimning o'zim ro'zador holimda ko'tarilishini yaxshi ko'raman, dedilar. Ushbu hadisdagi bu shunday oyki, odamlar Rajab bilan Ramazon o'rtasida undan g'aflatda qolishadi, deb aytgan so'zlarda insonlar bu ikki büyük oy, ya'ni Rajab va Ramazon oyi bilan ovvora bo'lib qolishadi. Natijada bu Shabon oyidan g'aflatda qolishlarga ishora bor. Demak, yuqoridagi hadislardan olinadigan foydalar. Birinchi, bu oyda eng afzal ibodat nafl, qo'shimcha ro'zalarni ko'paytirish. Ikkinchi, agar kimda kim ko'proq roza tutishga qodir bo'lsa, marhamat, rozasini ko'paytirsin. Qaysi kunlari tutishining mutlaqo farqi yo'q. Lekin kim ko'p kunlar tutishga qodir bo'la olmasa, dushanba va payshanba kunlarida roza tutgani ma'qul. 3-chi, nafl namozlar farz namozlarning kam ko'stini to'ldiradigan omillar hisoblansa, Ramazondan oldingi va keyingi nafl rozalar ham ana shular jumlasidandir. 4-chi, shu kabi bu fazilatli oyda bir-birimizga mehr oqibatli bo'lib, agar oramizda adovat, kina qudratlar bo'lsa, unga barham berishimiz lozim. Xulosa qilib aytganda, Shabon oyi o'zidan oldingi oylardan nimasi bilandir ajralib turishi lozim. Chunki bu oy Ramazonga tayyorgarlik oyidir. Misol uchun boshqa oyda Qur'on o'qimay yurgan bo'lsak, shu oyda o'qiylik, xatm qilaylik. Yo boshqa oyda tahajjud namozini o'qimay yurgan bo'lsak, bu oyda unga juddu jahd qilaylik. Yoki boshqa oylarda silai rahim qilmay yurgan bo'lsak, shu oyda uni ko'proq bajarishga harakat qilaylik. Yana bir eslatma. Ulamolar hadislardan kelib chiqib, bu oyda ko'proq roza tutib yurgan odamlarga Ramazonga bir kun yoki ikki kun qolganda yangi oy ko'rinib qolish ehtimolidan kelib chiqib, roza tutmaslikka maslahat berishadi. Ammo agar inson dushanba va payshanba yoki har oyning 3 kunida tutadigan odatiy rozalari bo'lsa, Shabonning yarmidan keyin ham tutilsa zarari yo'q. Chunki Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bunday deganlar: Ramazondan 1 yoki 2 kun avval roza tutmanglar. Biroq bir kishi nafl rozalarini tutayotgan bo'lsa, tutaversin. Buxoriy va Muslim rivoyati.
O'ylaymizki, bu xolis eslatmadan kerakli xulosalar chiqarib, ushbu oydan imkon qadar g'aflatda qolmaslikka harakat qilasiz. Alloh taolo bizlarni o'zi rozi bo'ladigan amallarga doim muvaffaq qilsin. Amin. Xolis Alloh taolo yo'lida yaqinlaringizga ham ulaning.